Bugün müsavir farzandın namıdan, farzandınızdan sonuçluyuk çok layıkası. Azimcan ota, hamda, Aripaha anamla üçün bir acayip sağlıklarına geldi. Üç farzandı ulgaytır boyu yetkizgen bir kurban ota bulan ona bir gün şuna kıvanadı. Nige ki, farzandın itibar görüş en katta olu niyetlerden bittesi. Bugün bizge müracaat kılgen, barı çakırları bulan rahmet etmemekçi bulgen insan ise Marufjon akam boladılar. Marufjon akam bu fırsatını önceden bir kütüldüler ve onu hayat kütülgen fırsat geldi. Demek ki hanedonga gittik. Bu halası hemen zor olur. Niyet fakat gönül olur. Bismillah. Dadamın sayesinde Dadamın sayesinde Yürüp lan kaldı Dede canım min sayesi de Kadde tek böl kayaman Olur tam kayesi de Min dedemler bağlanan Dedemin sayesi de Ravan umur yollarım Gül sarın yusullarım Gök değiller kullarım Dedemin sayesi de Dedemin sayesi de Yürüp ben kalktı vurup Dedemin sayesi de Yürüp ben kalktı vurup Dede canının sayesi de Bu dünyada tapkenim dedem Arzımaydı o sizden Kuvvet alıp yaşayamam fakat Siz ne etken söz isten dedem Kemingisini bildirmeken siz Kemingisini bildirmeken siz Bardaş kılıp Canım bir gem dedem
Çaydanozdan dua kılgenim. Bir ulan evlat şevkedim dedem. Bir ulan evlat şevkedim dedem. Assalomu alaykum. Bitta tabriklaymiz deb qo'yadik. 3 krona kular ekan. Dardlaringiz sochib yangrasin. Armonlarga qolmasin hech ko'ngil. Omadimni qarang taqdirni damdi. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni borligingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling asta bo'lmang ona. Hammasi sizni borligingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling asta bo'lmang ona. Onam ko'zmunchoqdik ko'zmunchog'im onam. Meni doim duo qilganim onam. Yo'llarimni doim kutgan jannatim onam. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni borligingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling asta bo'lmang ona. Onam hammasi sizni borligingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling asta bo'lmang ona. Onam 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 onajon hech qachon xasta bo'lmanglar. Assalomu alaykum tog'ajon. Assalomu alaykum. Ana endi akalarimdan so'rasam ham bo'laveradi. Ona assalomu alaykum. Onajonim assalomu alaykum. Bugun yana bir otaga mana shunday quvonch ulashdik. Menga nasib qildi-da. Bundan ham bog'oyatda baxtiyorman. Bog'oyatda xursandman. Bugun yana bir onaning qo'llariga hammani ko'zini quvnatuvchi mana shu yaltirab turgan mehribonim onamni guldastani berishni nasib qildi onajon. Bu eng katta baxt men orzularimdan bittasi edi. Har bir farzand bir narsani ko'p bor xohlaydi. Otasining sochlariga oqlanishini xohlaydi. Negaki faqatgina ona bilan otamiz sochlariga ko'proq go'zal oqlar yoshlar ulug' bo'lganda tushadi-da. Hamdan emas, yoshlar ulug' bo'lganda tushadi. Mana bugun farzandlaringiz mana shunday go'zallik kunlari. Bugun 3ta farzandni ulg'aytirib, voyaga yetkizib, xalqchiga qo'shib, hamma havas qiladigan qilib endi ulg'aytirib, xalqchiga qo'shgansizlar. Negaki ota-onaga e'tibor qilgan farzandlar endi nima deyman, mana shu bo'lgan bugungi bo'lgan e'tibordan bilsak bo'ladi. Bugun bizni kim taklif qildi deb o'ylaysizlar? Ha, tog'a, kim taklif qilgan deb o'ylaysiz? Endi Ma'murjon. Ammo boshqa baxtlamandi. Doim senga sog' bo'lsin, parvoti gör. Doim ishini o'ng'idan yo'lini o'z qis qilaversin. Hamma narsa yo'lini o'z qis qilsin, parvoti. Allohu hakim. Xursandmisiz? Yo. Xursandmisiz, tog'a? 3ta farzandingiz bor ekan. 3 ham o'g'ilmisiz, aka? 3ta o'g'il. Bugun hamma aka-ukalar nomidan menga faqat bir kishi qo'ng'iroq qilgan edi-da. Mana endi loyihamda shunaqa an'ana bor. Telefon qilgan odamni aniqlab olamiz-da. Kim deb o'ylaysiz? Qaysi farzandingiz deb o'ylaysiz? Lekin hammalari bitta. Hech tortinmang. Ha, Marif.
Aa, Marufjon aka. Nasıl yedi? Bugün bugün hamma nomidan Marufjon akam sizlarga rahmat aytmoqchi bo'ldim. Onajon. Juda ham juda ham hamma farzandingizlar sizlarni yaxshi ko'radi. Barbi yo'l poylayapkansiz. Mana shu ikki bag'ringiz turgan ikki farzandingiz ham ko'chaga chiqib ketsa, kengularga qadar yo'l poylaysiz-da, barmi? To'g'rimi ona? Yo'llarimga ko'zlar tikkan ona izorim. Har kun tongda duo qilgan mehribon. Yuzlari oy, farishtamu sajdagohim. Bugun sizga rahmat aytay, onajon. Erta tongdan mehnat qilib tolmagan otam, o'zi emay bir luqmani ilingan onam. Kesi kelsa, yirtiq kiyim kiyib bizni butlagan otam. Davlatimsiz boyligimsiz sabrli otam, davlatimsiz boyligimsiz sabrli onam. Quli qadoq mehnatlarda qiynalgan otam. Bolam debon mehnat qilib rizq tergan otam. Uyimizning faizi bo'ling, yuzlarda otam, duo qiling. Duo qiling, bir kun birgalikda hajlarga boraylik otam, duo qiling. Bir kun birgalikda hajlarga boraylik onam. Eng go'zal katta maqsadlari sizlar bilan birgalikda mana shu Allohim uyiga borib, ana shu yerlarda duoingizni olish ekan, mana shu go'zal niyatni amalga oshsin. Onajon, niyatlaringizni eshitmoqchiman. Duo qilib berasiz ona. Ilohim, mana shu ko'm mana 3-chi farzandlarni ham to'y oldida turibdi. Ilohim, yaxshi joylardan ato qilib. Amin. To'ylarni qilib, ularning farzandlarini, nevaralarini ko'rib, hajlarga shu farzandlarga yetalov el berib. Amin. Sog'i salomat, umri tugaguncha hajga berib kelib. Amin, amin. Amallarni bajarishga Alloh qodir qilsin, o'g'lim. Sizlarni ham tendolaringizdan sog', umrlaringizdan uzoq bo'lib, bizni yoshlarimizdan ham eshib yuringlar. Amin. Yaxshilik kunlarda mana shunaqa yurishlaring, Alloh hamisini. Allohu akbar. Akajon, otajonga niyatlaringiz endi Marjon aka telefon qilib turinglar imkon bo'lsa. Endi bizning niyatimiz umrlar uzoq bo'lsin hamisha. Mana shunda xursandchilik bo'laversin. Yuzlar kirib, biz vaqtimizga doim sog' bo'lsinlar. Xudo xolasa. Tanjo sog' bo'lsa, niyatlarimiz bor. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha. Niyat qaman, niyati yetkizsin. Aka yaxshi niyat bilan odam niyati yetar ekanda. Ha. Men har kuni farzandimning bir so'zini eshitaman. Bugun sizdan ham eshitmoqchiman. Ikkinchi do'k kezdan ham eshitaman. Otajon, onajon sizlarni yaxshi ko'raman deb bitta aytib bag'ringizga bitta bosib qo'ying. Hamisha ko. Hozir emas, hamisha. Ayting. Qarang. Har kun tongda bir bora sizni yaxshi ko'raman desa bo'ldi ekanda, ota-ona shunaqa quvonar ekan. Keling, kel. Tilisini yaxshi. Tomo o'zi o'qmirtilama. Bitta sizni yaxshi ko'raman. Siz yaxshi ko'raman. Kuchoqlang. Ertaga sizlarni ko'rgan har bir inson havas qiladi. Bizning videolarimiz nafaqat ko'ngil ko'tarish, tabrik, balki insonlarni qaysidir qismiga ibrat bo'layotgan videolar qilyapmiz. Aka, assalomu alaykum. Davrjon, yaxshimisiz? Rahmat akajon. Chaqirdim. Mana shu akam bugun bizni xonobaga taklif qilgan akamiz. Aka, niyatlaringiz mana. Siz kutgan kun keldi. Umringiz sog' bo'lsin, baxtingizga sog' bo'ling. Rahmat. Sevgilingiz sog' bo'lsin. Baxtingizga sog' bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman. Ana sizni eshitmoqchi edim. Ona bu hayotda eng yaqin do'st ota-onadan keyin turmush o'rtog'i bo'lib qolar ekanda. Doim nima deydi? Aynigani qariganda, qariganda otam yuziga kirganlarida ham sizga sirdosh bo'lsinlar. Duolarni qilib ekanlar, mana shu farzandlar rohatini ko'rib o'tiringlar. Niyatlaringizni eshitmoqchiman. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Umrlari sog' bo'lsin. Safatiga bo'lib bizni bo'y kelsin. Qarang to'g'ri. Qanaqa sizni yaxshi ko'radigan oilangiz bor. Mehr bergan inson albatta mehr olar ekanda. Adashmasam kelinlar ham borar, ruxsat bersanglar niyatlarni eshitamiz. Aka, ruxsat berasizlarmi? Opa, oldin sizdan eshitaman. Yo'q, men ana kelin, ana. Bitta sizdan eshitaman. Men ham shu sinaman, shu Azamboy akamlarning xonadonlarida shuni bayram qilib turamiz. Bu opamlar bilan akamlarga uzoq umr tilayman. Bolalarining baxtiga sog'-salomat bo'lib, yana yaxshi joylardan kelinlarni olib, nevara-chevaralarning to'ylarida ham
Hoca ona hoca otta bulup oturuşluğuyla Allah yüzü nesip kusun. Mara boyam sefer bir hatar bulsun. Ben bollarıma müşahede. İnsan ama iş iladdan kırıp gelip didar kürüşlüğüne Allah hammege nesip kusun. Ömürler uzak, rızkıları balant bulsun. Sılanyan tenceniğine sağ bulsun. Hoca niyetleriz. Domlan, tolgan kulle bilan tarbiyalama, umurlar uzoq bo'lsin. Doim bizga bosh bo'lib yursinlar, yuzlarga kirsinlar. Iloyim. Ya, opa, keling. Keling, nevaralarimmi? Nima yig'layapsiz? Tabriklayman sizni. Siz yaxshi ko'raman, bitadi, bobojon deb aytdim. Siz yosh ko'raman. Tug'ilgan kuningiz bilan. Nega yig'layapsiz? Nega? To't kezadi-da o'zi. Niyatlaringiz opa. Vaqtimizga sog' bo'lsinlar. Mashinaga bosh bo'lib yursinlar. Mashinaga bolalarimiz to'ylaydan bosh bo'lib turlarda o'tursinlar. Iloy, keling. Qarajon ekanmi? Farzandlaringiz bormi? Bobojon. Qo'l qo'yib, yaxshi ko'raman, bitta. Siz yaxshi ko'raman, bo'ldi. Quchoqlab qo'yasin dedingiz umrlarga. Bitta quchoqlang. Ay ana, voy asal qiz, asal qiz. Doim kirgan xonadonni hech kim yig'latmayman deb ahd qilib kiraman, lekin negadir bizni so'zlarimizdan, farzandi bo'lgan e'tibordan ota-ona albatta yig'ladi. Shuningdan negaki, ancha yil avval mana shu bugungi kunni tog'imiz intizorlik bilan Allohdan so'ragan. Farzandim kamoliga yetganda faqat ota-onasini xizmatini qiladigan, hurmatini joyiga qo'yadigan, mehr beradigan farzand bo'lsin deb so'raydi-da, har bir ota-ona xohlaydi farzandi o'zi uchun mehribon bo'lishligini. Tog'ajon, bugun siz onam bilan eng baxtli ota-onalar safidasizlar. O'g'lingiz bilan, farzandlaringiz bilan o'rtangizda kichkinagina bitta ko'prik bo'lib, bugungi bizga topshirilgan vazifani chiroyli ado etgan bo'lsak, biz o'zimizni baxtiyor deb hisoblaymiz. Ilohim, yuzlarga kiring. Yuzlarga kirganingizda ham xonadoningizga kelib, mana shunday ko'nglingizni ko'tarishlik bizga nasib qilsin. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin.